Assalomu alaykum hammaga. Biza sizlarga manzilni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Xorazm viloyati Shavot tumani Paxtakor mahallasi shu центральный yo'lni bo'yida joylashgan. Ya'ni shu xudo xohlasa o'zlarimizni sexni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, yana bizani sexda расширительный baklar chiqadi. Ko'mir котёл lar chiqadi, gaz котёл lar chiqadi. Yana masalan, gaz котёл dan axtiylari chiqadi. Yana masalan, eng yaxshisi degani bu, axtiy degani. Keyin hamyurtlar masalan, o'zlari ko'mir котёл larni shu masalan, biroq masalan 1 yil kafolat beramizku, ichida masalan yana 1 yil kafolat berganimizda ini shu yana ichida kamisi bor ekan, yana qaytib olib qo'yibmiz. Yana masalan, bizada masalan nagiringlar yo'q, kafolati berildimi, berilgan vaqtida bir qator uzatib ko'ramiz. Agar uzatib bo'lmaydigan bo'lsa, обратный qaytarib olib, o'rnina tozani qo'yib beramiz. Endi shu bizani asosiy ishimiz gazlashtirilmagan hududlarni ko'mirli котёл bilan ta'minlash. Yana xudo xohlasa hozir 2026-yil 5-mart. Yana ko'mir котёл larimiz ham yana chiroyli etib ishlab, klientlari заказ ostida tanlab turibmiz. Kima shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qo'yamiz, bog'lanaverasizlar. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, layk bilan подписка laringizni ayamanglar. Bizada токарный stanokimiz bor. Agar токарный stanokka tushunadigan odam bo'lsa, tokar ustalari bo'ladigan bo'lsa, kelsangizlar, hamkorlikda ishlaymiz. Oylik desangizlar, oylik. Bozor apparati xizmatlari kerak bo'lsa, ular ham bor. Лист chapadigan, лист to'kadigan stanoklarimiz hammasidan bor. Yana ustalarimizni ishlab turish jarayoni yana. Listimizni qalinligini keladigan bo'lsak, uchlik list, чистый uchlik listdan tayyorlab turibmiz. Endi shu masalan, listlar ham turlari ko'p, arzoni, qimmati, o'rtasi va горячий list yaxshisidan tayyorlab turibmiz. Yana klientlarimiz ham kelib turibdilar, заказ bergan klientlarimiz ham kelib turibdilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.